Kobaltımız 4000 kami var. Bunisi 1000, bunisi 1.5000. Nariga avtomat, bu avtomat nariga mexanika. Do'stlar, 2.5000 pulingiz bo'lib turib, Kobalt olish niyatingiz bo'lib, lekin ola olmayotgan bo'lsangiz, mana sizlarga variantki bank yo'g'i kelishlar 2020. Krasiyasi qanaqa? Nari tarafda shu ruchkasi bilan benzin bak tomonda bor. O'ng tomonda orqa eshik? Ha, eshikda bilan qanaqa? Eshikda bor. Xo'p. Balonlar holati normal. Metani? Pakelina. Pakelina, metan. Avtomat korobka. Yurgani 184 000. Chiyarlar holatlari normal. Xolas, chexol poliga. Bor, 7 tadan qilingan ekan. Metan istar 2.5 000. Naqdga deyishyapti. Berasiz, uyog'ini o'zi hal qilib olasiz. Mana boya aytgan naqasi. Ko'rinyapti sizlarga. Aka, nima narsa xotib olib uni? Tayyor aka, mashina. Olib beradigan. Kerakda toza. 2.5 000 kami bormi yo? Ha. Uyog'ini kelishlar. Kamroq bo'lsa ham, ha. Kelishlar yo. Bo'ldi. Nexi uchansizdan. Bu necha yil? 18. 18. Kraskalari qanaqa mana? Buni aka, kapotda bor, nari qanotda bor. 2018. Yurgani? 220 benzinda. Hadoy motorlar. Zo'r aka, hadoy motorlar. 220 ming yurgan, mexanika bu. Ikkinchi pozitsiya. Xo'p. Polik bor. 220 ming yurgan dedik. Nima narsa sotib oldi uni aka? Aka, buni metan qo'yib minsa bo'ldi, tayyor. Benzinda. Benzin. Bo'ldi. Bu 1.5 ming gami bor. 1000 bilan chiqadi. 1000 bilan ham chiqadi. Shunda qancha? 3 million shunaqalardan chiqadi. 3 million atrofida necha yilga? 5 yil. 5 yilga. 1000 dollar plus bo'lsa mana Nexus 3. Bunaqa turisi anchadan buyon bozorga chiqmaganimga bunaqa variant borligiga hayron qoldim. Bo'ldi, bu ham sizlardan. Buni ham shunga qilib qo'yamiz. Bu avtomat. Necha yil buni? 19. Hech bilyapsiz. 9400. 9400. Kraskasi? Kraskasi mana shu kapotda bor, orqa kapotda bor. Yurgani qanaqa? 325. Balonlari yaxshi. 325. Shundoq ichkarisini ko'rsatib qo'yaman. Assalomu alaykum. Telefonda gaplashyapti ekan. Bu ham pakelina metan bor. Chexol poliklar bor, pakelina metan bor. Olib minasa bor. Olib miniladi. Qana mashina kerak bo'lsa, telefon qilsa bor, xudo xohlasa ish bitadi. Faqat topib beriladi. Uydagilar bilan gaplashib, hisob kitobini qilib, telefon qilib, real nomli dono bo'lsa, bitaveradi ishi. Bo'ldi. Kobaltimiz 2.5 000 kami bor. Bunisi 1000, bunisi 1.5 000. Nariga avtomat, bu avtomat nariga mexanika. Uchalasi ham raxsat yo'q, olib minaveradi. Nomeringizni aytavering. 94lik. 94lik. 495. 495. 14-15. 14-15. Bu oyda yangi qurg'on. Bu oyda yangi qurg'on. Bu yerda bitaveradi. Farg'ona, Andijon, Namangan, Obor bitirib beramiz. Bo'ldi aka.